Assalomu alaykum, qadrli Oynajixon muxlislari, e'tiboringizda Munavvar kunda, Munavvar kun dasturining yana bir yangi soni. Omonmisiz? Studiyada men Shavkatbek Umarov va eslatib o'tamiz, bugun yana ajoyib bir suhbatdoshimiz bor studiyamizga. Bugun biz buyuk san'atkorlar sulolasi davomchisi, sozanda, bastakor, dastlabki xususiy televideniyalarning birining asoschisi, teleboshlovchi İctimai tarmoqda Ziyo Shokir taxallusi bilan ko'pchilikka manzur bo'lgan maqolalarni yoritib kelayotgan biz sevgan Ma'murjon aka Shokirovni studiyamizga taklif etganmiz. Assalomu alaykum Ma'murjon aka. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Salomatsiz. Allohga shukr. Omonmisizlar. Xudoga shukr. Ko'rsatuvimiz ananasiga binoan bizda har bir kelgan studiyamiz mehmoni o'zini tarjimai holi bilan o'zi tanishtiradi. Ha, marhamat. Mikrofon sizda. Alhamdulillah robbil alamin va laqobatli muttaqin va salatu vasallam ala rasuli Muhammad va ala alihi va sahbi ajmain. Amma ba'd. Men Ma'murjon Shokirov 1958-yili 8-fevralda O'sh shahrida san'atkorlar oilasida dunyoga kelgan ekanman. O'sh kuni rosa yomg'ir yoqqan ekan. Uydagilar xursand bo'lishgan ekanki bu yomg'ir Allohning rahmati, Xudoyim bizga rahmat bilan qo'shib berdi. Deb shuning uchun ma'murchilik bo'lsin yurtimizda deyaptir. Haligi administratsiya degan ma'murdan emas, ma'murchilik, haligi to'kinchilik, sokinchilik bo'lsin deb turib, Ma'murjon deb ism qo'yishgan ekan. Endi u yerda, bu yerda eng aytib ketadigan yana bitta joyi borki, meni ammam rahmatlining farzandlari bo'lmagan ekanda. Yani şunday bir vaziyat bo'pti ki, oxiri o'sha farzandsizlik orqasida oila buzilib ketadigan darajada bo'lib qolganda, endi keyin meni dadam rahmatli Ziyomiddin Shokirovdan ammam shu iltimos qilgan ekanlar, shu Ma'murjonni men boqib beray. Deganda ular mayli, endi sen boqding, nima men boqdim nima deb turib, shu ammamga meni berishgan ekan bir yoshligimda, bir yoshga borgan. Eng asosiysi oila buzilmasin. Ha, o'shunaqa. Endi bu yerda men boshqalardan ham ko'ra ayam rahmatlikka shu shunaqa bir ayam rahmatlikni bardoshiga va o'sha eriga bo'lgan erini amriga hali bo'ysunganiga haligacha qoyil qolib tan beraman. Alloh rahmat qilsin. Chunki bilamiz har xil hamma onalar ham hali o'zini bolasini birovga berib yuborgani uni o'rmaydi-da. Xullas, ammamni qo'lida katta bo'ldim. O'qishga 1965-yili oktyabr 25-oktyabr nomli birinchi maktabga, hozir Yog' bozori bo'lib ketdi. O'sha yerdagi shahrimizdagi eng birinchi maktabga o'qishga kirdik. O'sha paytdayoq hali dadam san'atkor, akalarim san'atkor, o'shlarni ta'siridanmi? Bir narsalar o'zimcha cholib aytib yurar ekanmanda. Endi keyin o'sha o'qishga kirdim. O'qishga kirgandan keyin ayniqsa bu shu o'qish davomida albatta birinchi o'qituvchim Hidoyxon opa Tolibjonovni eslamasam bo'lmaydi, sababi u o'sha o'qituvchim menga aynan shu so'zlarimizni, o'zbek so'zlarini go'zalligini, chiroyliligini o'sha odam menga yuqtirdi. Va qanday qilib turib to'g'ri so'z ayta olish, qanday qilib to'g'ri so'z yoza olish degan narsalarni menga o'sha odam yuqtirgan. Aytgancha biografiya aytyapti-dim-a? Ha, tarjima hol bo'lsa, endi yig'igan 1975-yili o'qishni bitirib Toshkentga, Toshkent madaniyat institutiga o'qishga kirdim. 79-yili bitirdim. O'sha 79-yili armiyaga borib turib, Ikromjon Boronov rahbarlik qilayotgan ansamblda qatnashdim. 81-yili yerdan kelib, uni o'rtasida 79-yili bahor ansamblda ishlashga ulgurdim. 5-6 oy undan keyin armiyaga ketdim. Armiyadan kelganimdan keyin Qo'rg'ontepaga ishga keldik. Qo'rg'ontepadan keyin Anjan filarmoniyasiga Nuriddin Hamroqulov olib ketdi bizni. O'sha yerda ko'p ijodlarimiz bo'ldi, ko'p yangi qo'shiqlar yozildi. 86-yili
Oşke Bobur teatriga keldik. Bobur teatrdan 1992 yili Oştuvaga o'tdik. 97 yilda Mezon Tuvaga o'tdik. 98 yilda Dididini ochdik. Va o'shundan beri Dididi ishladi. Va 2018 yili yana Bobur teatriga qaytib keldim. Hozir o'sha yerda ishlayapman. Juda yaxshi. Katta rahmat. Mana o'zingiz og'zingizdan qisqa eshitdik. Endi savollar asosida yana shuni boshidan to'xtalamiz. Har biriga kengroq-kengroq to'xtalamiz. Endi biz Munavvar kun dasturining asosiy maqsadi o'sha yurtimiz ramlaqa shahrimiz uchun o'zining bir hissasini qo'shgan insonlarni chaqirib, yoshlarga bir namuna qatorida ko'rsatish va yoshlarni ham o'shlarni iziga solish. Ularni ham jalb qilish yoshlarni. Shunday ekan, mana siz tarjimai holingizda aytib o'tdingiz. Men bildimki, buni 3ta davrga bo'lsak bo'ladi ekan. O'sha siz olgan oliy ta'lim olgan, Toshkentda ishlagan, Bahor ansamblida ishlagan davr bittasi, ikkinchisi televideniya davri, uchinchisi teatr, O'shdagi Bobur nomli teatrdagi olib borayotgan faoliyatingiz. Keling endi birinchi davrga kengroq to'xtalamiz. Teatrga qanday kirib, institutga qanday kirdingiz, buni tarix qanday bo'ldi? U yerda albatta siz o'yib borgandan keyin Dronopa Soyipova bilan tanishdingiz. Ha, shular haqida ham bir to'xtalaylikchi. Yoshlik davri. Ha, buning uchun albatta boy aytganimdek, maktab davridan, o'qish davridan boshlamasak sal tushunarsizroq bo'lib qoladi-da. To'g'ri. Maktab davrida yo'q. Biz men do'stim Begijon Ahmedov, yana bitta Yusufbek Ahmedov degan yana bir yigit 3-4 kişi bo'lib turib, o'zimiz agit brigada qo'yganmiz, konsert brigadasi qo'yganmiz. Paxtalarda o'sha konsertlarga chiqardik, o'zimiz bir narsalar qo'yardik, ashulalar aytardik. Va birinchi yozgan qo'shig'im Qirg'iziston degan qo'shiq bo'lib, uni 8-chi sinfda o'qiyotganimda o'sha sinfdoshim, bitta sinfdoshimga o'rgatganman. Shu bo'yi maktabni bitirdik. Maktabni bitirganimizdan keyin dadam aytib qoldi, Ma'murjon dedi, Andijonda meditsina instituti bor. O'sha institutga kirsang bo'ladi. Men yordam bera olaman. Deganda, yo'q dada, men muzgachi bo'laman, boshqa hech kim bo'lmayman deb turib oldim. Turib olib turib, bo'pti, bo'lmasa bilganingni qil dedi. Toshkentga borsak, madaniyat instituti endi ochilgan ekan, 2 yilda qabul qilayotgan ekan. Lekin yaxshi o'tib ketdik. Hech qanaqa tanish bilishlarsiz, u paytda tanish bilish, pora degan narsalar yo'q edi shekillida. Ha, o'zingizga qarab turib. Pora yo'q edi, lekin tanish bilishlik bo'lsa kerak edi. Ha, bilmadim, unaqa bo'lishi mumkin edi. Ha. Endi qisqasi birinchi o'sha mutaxassislik bo'yicha nimaga kirdim? Imtihon topshirgani kirdim. Imtihon topshirgani kirganimda ungacha haligi imtihonlarda orasida bekor o'tirmasdan deb nima qilardim? Akordionda olib turib, hali tayyorlayotgan joyimiz bog'da, bog'da akordion chalib, indiskiy bir bola bir narsalar chalib o'tirsam, atrofimda nimalar studentlar, abituriyentlar hammasi to'planib ketib, davra bo'lib ketardi deb. Uni eshitishgan shekilli mutaxassislikdan kirib o'sha tayyorlangan narsamni chalib beraman desam, davlamiz aytib qoldi, siz dedi, yaxshi bitta indiski chalib bering dedi. Hincha chalib bering dedi-ku. Davla bo'laram desam, bo'laradi dedi. Bo'pti deb chalib berdim. Keyin bilsam, u odam O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, hind qo'shiqlarini rosa ustasi Jasurbek degan aka bo'lgan ekanlar-da. Shunday qilib mutaxassislikdan o'tdik va qolganlardan o'tdik. Shuning ichida Dilorovonni hayotimda paydo bo'lishi, o'sha bir kuni tayyorlanib o'tirsam, ikkita dugona kirib kelishdi. O'sha tayyorlanayotgan xonaga kirib kelishdi. Ular haligi tayyorlanish qanaqa endi, ozgina dars qilamizda, qolganiga indiski-pindiski bir balolar chalib o'tirasiz. Ular muxlisa bo'lib, ha, o'sha muxlisa bo'lib kirib kelishdi, eshitishdi.
Şu, ondan keyin o'sha yerda institutda o'zini ansambli bor ekan edi. Ansambli bor ekan, meni ham taklif qilishdi, o'sha ansamblga taklif qilishdi. U yerdagi qarasam ulardagi muntazam emas ekan-da. Biror bir tadbir bo'lib qolsa, o'shundan oldin darro ko'rib repetitsiya qilib turib, ana qilish bo'lar ekan. Ko'rish bo'lar ekan-da va berishar ekan. Endi men o'yladim, yaxshisi bir hali muntazam ishlaydigan birorta ansambl qilish kerak ekan bu yerda. Dedim-da, nimaga aytgancha Toshkentga ketayotib turib, men shunaqa bir niyat bilan ketuvdim-da, o'zimcha hali shoyirona qilib turib, men Toshkentni shturm qilgani ketyapman. Ha. Deganman-da. Ishg'ol qilgani, ha. Ketyapman. Deganman-da, o'shini boshladim men mana endi deb ichimda deb turib, yonimga do'stlarimni, o'sha o'zim bilan birga o'qiydigan do'stlarni topladım-da, ularga tushuntirib bitta ansambl qilsak, zo'r bo'ladi. Mana yerda narsalarga qatnashamiz, tribunaga chiqamiz deb ularni rosa ishontirdim. Xo'p, deyishdi. Sozandalar ansambli to'plandik, tashkil etildi. Tashkil qilindi. Nariga ansamblni o'rniga biz ishlata boshlashdi narigalar. Ular ham o'zlari ham oxirgi kurs talabalari edi, o'zlari ham endi hafsalasi yo'q, tarqalib ketishdi. O'sha bahona keyin endi ikkinchi qadamni qo'yish kerak, ikkinchi qadamni qo'yish kerak. Bir do'stimmi, tanishi televideniyada ishlar ekan, men aytdim, o'sha odamga aytib ko'rmaysanmi, biz tayyor muzikachi bo'lsak, ularga yordam berib turamiz. Yerda o'zlari qiyin anaqa bitta Tilash aka hojam berib deganda bitta ansambli bordi, ko'p narsaga ulgurmas edi. U paytda hamma narsa jonli bo'lardi, jonli chalib berish kerak edi. Dedim, gaplashsa Abdujalil aka edi ismi. San'at g'unchalari degan ko'rsatuv degan ko'rsatuv bo'lardi. O'sha ko'rsatuvni muharrir ekan, bo'pti kelishsin dedi. O'shunda boshlab turib televideniyada chiqishni boshladik. Bu nechinchi yillar? Bu 76. Bu 1976-yillar. Siz 18 ga kirgan payt. Ha, men 18 ga kirgan paytim. Chiqishni boshladik. Keyin-keyin bu yoqdan Dilorxonni ham ansamblga chaqirganman. Boshida u Rahmatjon Tursunovni Bulbulcha degan qo'shig'ini Yorqinoy Hatamov aytgan o'sha qo'shig'ini, Ma'ruba Sobirovani, Sanobardi qo'shiqlarini aytib yurardi. Keyin-keyin o'zim qo'shiq qilib beraychi, qanaqa bo'lar ekan deb turib qilib berdim. Yaxshi chiqqanga o'xshadi. Keyin bir nimalardan bittasida, o'sha ko'rsatuvlardan bittasida muharrirga Lutfiya opa Ro'ziboyeva degan rejissyori bor edi. O'sha Lutfiya opaga aytdimki, opa dedim, shunaqa bizda zo'r ashula aytadigan qizlar bor, yigitlar bor dedim. Desa, "Ha, olib kelmaysanmi?" dedi. Deyding, lekin Dilorxonni to'g'ri olib bordik. Hozirgi urf bo'lgan hali tog'li olasimiz avvalan terdim degan qo'shiqdi. Unga boshqa yangi yilga tayyorgarlik bo'layotgandi. Unga bir qor yog'adi degan bitta boshqa so'zni qo'yib turib, ha, o'shni qo'shib turib olib borib o'rgatdi. Nima deganlarga yoqdi, muharririyatdagilarga yoqdi-da. O'sh kuni efirga chiqarib yuborishdi. Demak, qolganlarga ham yoqibdi shekin, keyin shekilli keyin Dilorxonni ham ko'rsatuvlarga taklif qila boshlashdi. Mana shu bo'yi bizi o'sha televideniyadagi haligi gurkiragan ijodimiz davri boshlandi-da. Shu uchun u yerdan men juda ham xursand bo'ladiganlarim yerda Anvar aka Isroilov shoir, Lutfiya opa Ro'ziboyeva, Tamila opa Qosimova, San'at aka Ro'zimatov degan odamlar bizni chin dildan xuddi o'zini farzandlarini qo'llagandek qo'llashdi. Ayniqsa Lutfiya opa har doim har bir ko'rsatuvlarda albatta bizni chaqirardi. O'shlar bilan birgalikda qo'shiqlarda qisqa qalbi, qizlar davrasi degan qo'shiqlarni olib bora boshladik. Hammaga mashhur bo'lgan bog'chalarda degan duyetimiz ham o'sha yerda dunyoga keldi. Bu bir spektakldagi duyet ekan. O'zi aslida Shuhrat aka Rasulov aytar ekan, lekin urf bo'lmagan ekan-da. O'sha Lutfiya opa aytib qoldi, "Ma'mur" dedi, "Men buni qilib ko'rmaysizlarmi?" deydi. Bu yog'iga Dilorxonni qo'ydi-da, bu yog'iga Shuhrat aka bo'lib sozandalar bilan cholib qildik. Xudoga shukr, o'sha qo'shig'imiz ham ommalashib ketdi. Mana hozirgacha aytishyapti, xudoga shukr. Mana men aytmoqchi bo'lganim, Dilorxon opani hamma qo'shiqlarini o'zi bastalab beryapsizmi shuncha kundan beri?
Men aytmoqchi bo'lganim, Diloma opa ijro etgan Gul tutgul azizim qo'shig'i axborot dasturidan keyin adashmasam kami 3 yil bo'lsa kerak. Yana men yoshlikli balkim anaqa adashayotgan bo'lishi mumkin. Balkim 5 yildir. Axborot dasturidan keyin ob-havo haroratlar beriladigan paytda titrlar tayda yangrab turgan. O'zbekiston kanalida, birinchi kanalida. To'g'rimi? Shunaqa, to'g'ri. Ha, qancha yildirki yodimda yo'q, lekin ko'p yillar bo'lganligini, ha. Boyagi savolga keladigan bo'lsak, Dilara Bahodir repertuaridagi qo'shiqlarning 2 donasini boshqa begona bastakor yozib bergan. O bittasi Shavkat aka Mirzayev, mashhur Muhammadjon Mirzayevning o'g'li mashhur bastakor Shavkat aka Mirzayev yozib bergan. Uni ham o'sha haligi san'atkor bo'lganimga qaramasdan o'ta rashkchi odamman-da. O yoshlikdan hozirgacha o'ta rashkchi odamman. Shuning uchun hali birov bir narsa o'rgatishni ham xohlaganman. Xohlasangiz men sizga har kuni bittadan qo'shiq beraman, boshqa birovdan aytmaysiz deb kelishganman. Endi keyin bo'pti degan Shavkat aka qilib berdi. U qo'shiq ham juda chiroyli qo'shiq chiqdi. O'zimni oldimda o'rgatdi. Qisqasi o'shaqa bo'lib chiqdi. Ikkinchi qo'shiqda o'sha uje katta bo'lganimizdan keyin o'shlik bastakor Odiljon qilib berdi. Orzular degan bir qo'shiqdi. U ham juda chiroyli yaxshi qo'shiq chiqdi. Shu qolgan hammasi kabinanik. Ajoyib, ajoyib, ajoyib. Endi uylanish davringlar, uylanish qanday bo'ldi? Xo'p, mana bilasizlar, ansamblda billa televideniyaga qatnayapsizlar, bor kelyapsizlar. Ha. Ajoyib, birinchi uchratgan kundanlar rashq qilishni boshlab qoldingizmi? O'shnaqa bo'lar ekan deb, men rashk qilayotganimni o'zi bilmasdi ham hattoki. O'shnaqa. Shunaqa bo'ldiki, opa Ohangaronlik meni. Yo'q, Begobod. Begobod, Begobod. Toshkent viloyati Begobodman. Ha, Begobod tumanidan. Qisqasi institutni men bitirdim. Adoravon hali institutda o'qiyapti. Endi ikkalamiz juda haligi kinolarda yoziladigan, ko'rsatiladigan sevgi bo'lmasa ham, har qalay bir-birimizni tushunadigan darajada bo'lib qolganmiz va sizlarga jiddiy sevgi bo'lgan. Ha, o'shnaqa. Keyin o'qishni bitirgandan keyin bahorga kirdim. Bahor ansamblida kuzlarga borganda armiyaga povestga keldi. Chaqiruv qog'ozi keldi. Unda ham bir oldindan nima qilgan joyimiz bor edi. Qisqasi kelishib oldindan kelishib qo'ygan joyimiz bor edi. O'sha yerdagi ichki ishlarni ansambli bizni bolalar borib o'sha yerda oldindan ham chalib turishardi-da. Endi keyin bir kuni uyimga nima kirib keldi. Akam uyda yashayman. Uyimga Ikromjon aka. Ha, Ikromjon aka Boronov kirib keldi. Ma'murjon dedi, pasportingizni ma'lumotlarini bering. Shu bizga nima qilasiz? Bizda xizmat qilasiz. Yo'qda o'ylab qarasam Ikrom akaniki ishonchliroqda, hamma taniydi, ishonchliroq. Endiki bo'pti dedim. Narigini aytmadim ham Ikrom akaga narigilar chaqiruvdi yo demadim. Shuna qilib armiyaga boradigan bo'lib qoldim. Qarasam armiyadan qaytib kelganimcha endi institutdan ketamiz, uzoqlashib ketamiz bir-birimizdan. Endi uydagilarga aytdim, shu aya bu dedim, dada dedim, shu shunaqa Dilorohonga ular endi biladi uydagilar. Ayniqsa bu Rahmali deb ko'zlari ko'k edi-da. Endi voy Dilorohonni ko'zi ko'k, menga o'shini men o'shini olaman, o'shinga uylanasan deb yurardi o'zi hamda. O'shunaqa bo'ladigan bo'ldi, uylanadigan bo'ldim. Faqat e'tiroq qilishimiz kerak. Men armiyaga ketishimdan oldin dedim. Desa nimaga dedi? Keginimcha babushka bo'lib qoladi dedim. Yoshimiz teng-ku. Lekin hozir deb kulib kulishib, lekin Begobodga sochilikka borishdi. Borib bo'l kelishdi. To'yimiz shunday qilib, to'ydan oldin paxtada ekan u. Bor paxtaga borib turib, palonchi kuni to'y, ketdik uyga deb turib, lekin paxtadan javob so'rab olib kelganmiz. To'yimiz 9 noyabrda bo'ldi. Men 13 noyabrda armiyaga ketdim.
Armiyadan burun uylanganman de. Ha, armiyadan deb qo'yib, xizmat. Ha, xizmatga. Ha, ja xizmatiga ham bor, sababi institutda o'qiydi-ku. Endi akamni xizmatiga olib borib qo'yib. Toshkentda o'qishni bitirib, bu yoqqa kelish kerak-da. 80-yilda u o'qishni bitirdi, bitirib, menga to'g'ri bu yoqqa kelib, teatrga ishga kirdi. Juda, juda ham bir ajoyib voqealarni boshlardan o'tkazgan ekansizlar. Mana hozir baxtli sizlardan baxtli oila yo'q. Beha shukr. Allohga shukr. Shukr. Endi mana ikkinchi davrga to'xtalsak, televideniyada siz televideniyani o'zingizga bo'yin sundirgan vaqt. Biz sizi o'sha 91-92-yilda O'sh TV kanalida boshlovchi sifatida u paytlarda xususiy televideniya degan narsa o'zi bo'lmagan. U paytda O'shimizdan bir boshlovchilar chiqmagan paytda siz bir televideniyada chiqib butun bir menimcha tarqatish maydoni qanchalik bo'lganini bilmadim, lekin bu Farg'ona vodiysiga tarqatilgan bu ko'rsatuvlar. Shunda siz chiqdingiz, undan keyin o'sha birinchi mustaqil televideniya O'sh TV bo'lsa, undan keyingi televideniya Mezon TV'ni asoschilaridan birisiz. O'zingiz ochdingiz buni. Undan keyin DDD degan televideniyani ochdingiz. Shu davrga ham to'xtalaylikchi. Xo'p. Oldin o'zi yoshligimda televideniyani yaxshi ko'rardim-da. Hali televideniyada Toshkentda yoshlar chiqib televizorlarda ko'rinsa, nimaga endi biz O'shdagilar o'shlarga ko'rina olmaydi deb rosa afsuslanib yurardim. Toshkentda ham haligi boyagi ijodimiz televideniyada ijodimiz gurkiragan paytlarda erkaklik qilib turib apparatni deb qo'yishadi o'sha montaj xonasi. Tasvirga oladigan xona. O'sha yerlarga ham kirib olib turib bu narsalarni o'rganib ular bilan billa rejissyorlar bilan o'shlar qilib yurardim. Shu muhabbat qolib ketgan ekan, o'shda qarasak O'sh TV degan televideniya ochilib qoldi. Kuniga 2 soatdan nima berishyapti? Kino berishyapti, turli bir kichkina-kichkina reportaj, kommersiya, bunaqa tijorat ko'rsatuvlari berishyapti. Ayting shunda bir zo'r qilib o'zbekcha narsalar bersa bo'lmasmikin, bir ko'rsatuvlar bersa bo'lmasmikin dedim-da, uni fikrimi yonimdagi do'stim Umarjon Olimjonovga aytdim. U do'stim yozuvchi, ham aktyor, juda ham iste'dodli odam. Iloy umrlari uzoq bo'lsin, hozir ham bor. O'sha Umarjon aytdi, "Hech zo'r bo'ladi" dedi. Undan keyin borib turib Halijon aka, o'sha O'sh TV direktori Halijon aka, Xudoyberdiyevga tushuntirib, biz shu yerda bir ko'rsatuvlar qilib tursak bo'ladimi? Dedi, bo'pti dedi. Bo'ladi dedi, qanday qilib ko'ringlarchi dedi. Birinchisini keyin o'sha 1992-yilga o'tadigan yangi yilga atab ko'rsatuv qildik. O'sha ko'rsatuvimiz juda ham yaxshi bo'ldi. Lekin eng asosiysi hali ko'rsatuv pulon topishi kerak-da, endi tijorat televideniyasi. Bo'lgandan keyin o'sha odamlarga, o'sha yerdagi taniqli odamlarga tilak aytirib turib, o'sha tilagingizga paloncha puldan televideniyaga berasiz. Dedik-da, shunaqa qilib, pulini ham topdik. Shu bilan o'zini o'zi qoplaydigan televideniya bo'ldi. O'shandan keyin birgalashib ishlay boshladik. Yerdan keyin Aleksandr Naymushin, Pyotr Proxorenko degan yaxshi zo'r o'z ishini ustasi operator va montajyorlar bilan billa ish boshladik. Vodiy sanoati degan juda katta loyiha amalga oshirdik. Yerda butun vodiydagi o'sha ashulachilar ashulachilarni konkursini uyushtirdik-da. Unda farg'onaliklar ham chiqdi, andijonliklar chiqdi, namanganliklar, o'zimiz o'shliklar chiqdi. Juda ko'pchilik chiqdi. Shu kunlardan bir kuni keyin nima hallaki aytib qoldiki, yigitlar dedi, endi dedi ikkinchi bosqichga o'tamiz dedi. Xohlasanglar dedi, mana shuni ijaraga olishinglar mumkin bo'lasi televideniyani dedi. Ijaraga olasizlar, menga qandaydir o'sha kelishilgan narsani berasizlar va o'zingizlar yurgizasizlar. Dedi, endi ozgina ishonchi shekillida bizga. Keyin lekin biz bo'pti dedik-da, ko'p nimalardan keyin, ko'p sinovlardan keyin tajriba bor. Biz asosan, asosan boshqaruvchilari shu men Umarjon aka bo'ldik va bizga yordam beruvchilar
şu Aleksandr Nemishin bilan Pyotr Prokhorenko yordam beradigan bo'ldi va birga o'sha ijaradagi faoliyatimizni boshladik. Unga hozir hammaga ma'lum bo'lgan oldindan hammaga ma'lum fotograf hozir hamma o'shlik operatorlarning ustozi desa ham bo'laradi. Muhammadjon Haydarovni qo'shdik. Shu bilan ishlarimiz boshlanib ketdi. O'sha sizlar o'sha paytlarda biz ko'rgan yangi haligi jamoa xo'jaliklar, kolxoz degan nom jamoa xo'jalikka aylangan paytda sizlar o'sha bir reportajlar tayyorlab keldingiz-a ko'proq. Mana Farg'ona vodiysidagi viloyatlardagi jamoa xo'jaliklari haqida ko'rsatuvlar tayyorlagan. Ha, shunday qildik. Bu endi nimamiz birinchi Qirg'izistondagi shu bilan Qirg'izistondagi birinchi tijorat ko'rsatuvlarga ham asos qo'ydik deb o'ylayman. Ungacha bunday tijorat ko'rsatuvlari bo'lgan emas va o'zimizcha bir narsa reklama roliklari ham qilib ko'rdik. Endi qisqasi har balo qilib ko'rganmiz. Men ko'proq ma'lumotni siz ijtimoiy tarmoqda faolsiz, bunga ham alohida to'xtalamiz. Sizni profilingizga kirib ko'p ma'lumotni oldimda. Mezon TV'ni ochilish tarixi degan yerda o'qidim. Mezon TV'ni birinchi ko'rsatuv 8-chi Martga to'g'rilab, shunga to'g'ri kelgan ekan. O'sh TV'dagi birinchi ko'rsatuvingiz yangi yilga to'g'rilab bo'lgan ekanda, o'sha Mezon TV bilan va DDD haqida ham ozgina bir to'xtalsak. Xo'p. Mezon TV haqida O'sh TV'ga yangi perdachilar kelib, o'zining kanali bo'lgandan keyin menga Halijon aka aytdiki, Bamirjon dedi. Endi dedi, haligi nimani boyagi ijarani dedi, arendani dedi, endi yo'q qilamiz. Endi siz bosh muharrir bo'yicha qolasiz, ishlayverasiz dedi. Faqat endi unda boshqa tizim bilan ishlaymiz. Degandi, endi joyni egasi, endi joyni egasi bo'lgandan keyin o'zi xohlaganini qiladi. Menga, ha, menga u narsa menga ma'qul kelmadi. Ijodkor odamga ko'p narsa ma'qul kelmaydi. Bu tabiatimiz shunaqa. Ha, o'shdaqa men hali erkaklik qildimmi u paytda bilmadim. Keyin afslangan paytlarim ham bo'ldi unamaganimga. Shunaqa qilib turib, O'sh TV'dan chiqib ketganimdan keyin qarasam qo'limga Mezon deb degan O'zbek milliy madaniy markazini gazetasi chiqib qoldi. Shunaqa bir zo'r gazeta, chiroyli gazeta. U yerda o'shimizni eng zo'r iste'dodli yoshlari to'plangan ekanda, bu paytda o'sha Mahmudjon Qozoqboyev, Xotamjon Yoqubov, Elmurod Yusupaliyev, Azamjon va ko'pchilik to'plangan ekan, shunaqa zo'r chiqyapti-da. Lekin men o'yladim, nimaga endi gazetasi bo'ladi-ku, televideniyasi bo'lmaydi. Televideniyasini qilsa bo'lmaydimi? Deb o'ylab turib, o'zim aytgani Davron aka bilan tanishmas edim. O'zim aytgani istihola qilib turib, Davron aka Sobirov bilan o'zim istihola qilib, Elmurod Yusupaliyevdan iltimos qildim, Elmurod aytib ko'ring dedim, aytib ko'ringchi bo'larmikin desam, bu nimaga yoqibdi? Davron akaga yoqib, ha, bo'pti qilsin. Mayli, ko'ramiz. Degan ekan, aka 3 kundan boshlab harakatga tushdik-da, harakatga tushib bir 2-3 oy tayyorgarliklar bilan o'sha nimadan nima deydi 8-chi marta birinchi ko'rsatuv o'tkazish bilan hammasi bo'lib turib 13 fevral kuni 1997 yil 13 fevral kuni 13 buyruq raqami bilan bugun ham 13 bugun ham 13 oktyabr 13 buyruq raqami bilan ro'yxatdan o'tdi televideniyamiz. Shundan keyin keyin bu yoqdan hozirda zo'r jurnalist Hakimjon Husanovni taklif qildik. O'sha yerga bizga bosh muharrir bo'lib bering deb turib va Munojot Toshboyevlar va boshqa-boshqalar bilan Kavjon Sotkanboyevlar o'shalar bilan birga nega yaxshi bir jamoa tashkil etildi. Va aytdiki, buni dedik, nimaga xudo xohlasa 8-martga, chunki 8-mart kuni boyaga aytganim, ana yangi yilda ham ko'pchilik odam ko'radigan payt, 8-martda ham ko'pchilik odam televideniyani ko'radigan paytda o'sha kuniga bersak odamlar bizni tomoshabinlarda ko'proq jalb qiladi, darrov odamlarni nimasiga kirib qolamiz dedik-da, o'shanga mo'ljalladik. O'shanda Muzaffar Obidov degan
Oştuğda menajer bulup işleyerken şagirdim. Menge o şimdi aydın bana gel bir de hami top vermesiz. Bu mu diyeceğim? Derra Türklerde pasta halasını hami kılıp topu verdi. Şimdiler körsatılarımız başlar gitti. Güzel yaşı. Şimdi Didi hakkında biraz kısa tanafıstan kendi devam ettiriyoruz. Qadirli oynajixon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Bugungi suhbatimiz albatta juda ham bir mazmunli o'tyapti, chunki bizni studiyamizda Ma'murjon aka Shokirov mehmondalar. Yana bir kere xush kelibsiz. Shoh bo'ling. Endi mana yuqorida aytib o'tdik, O'sh TV, Mezon TV tarixi hamda endi siz o'zingiz shaxsiy o'zingiz alohida ochgan televideniya Didi haqida. Bunga sababim o'sha Davronaga Sobirov bo'ldilar. Davronaga aytdiki, Ma'murjon dedi, u Mezon TV yaxshi kelyapti, ketyapti. Bitta o'zingizga ham bitta televideniya qilib qo'ysangiz dedi. Hali Davron Murodovni o'zining televideniyasini maqtadigandan ko'ra boshqa tomondan u haqida ko'rsatuvlar bo'lsa yaxshiroq bo'lardi, deb turib menga turtki berib qo'ydi-da. Turtki berib qo'ydi, keyin o'sha bahona bo'lib turib Didi telekompaniyasi tuzildi, efirga chiqa boshladi. Bunda asosan men emas, yoshlar, yosh avlodlar juda ko'p yaxshi ishlar qilishdi. Televideniyamizni odamlarga tarqalishida ko'proq Shuhratbek Azimovdi, Doniyor Shokirovdi, Bahromjon Azimov, Nodirbek Shokirov, Nodirbek Azimov, Muazzam Zaynobiddinovalarni xizmatlari juda ham katta bo'ldi. Rahshanbek Oxunovdi, albatta o'shalarning ichida. Undan tashqari biz o'zimiz ham yangi jurnalistlarni tarbiyaladik, o'shalarni nima deydim? Hissalari. Mana shu kattalarimiz o'shalarning hissasi bilan yangi jurnalistlar, Zarina degan, Aselya degan, Adina degan yangi jurnalistlarni biz yetishtirib chiqdik. Men shundan xursandmanki, bizdan chiqqan jurnalistlarimiz hozir ko'pchiligi mana Bishkekda boshqa katta televideniyalarda ishlashyapti. Yana ba'zilari bo'lsa taniqli san'atkor bo'lib ketdi. Bo'lib turib odamlarga, xalqqa xizmat qilyapti. Mana shu asosiysi. Juda yaxshi. Va Didi kompaniyasi nima hozirgi davrda nima uchun faoliyat olib bormayapti? Endi har bir tirik jon tug'ilar ekan, yashar ekan, o'lar ekan. Bizni Didi'imiz ham o'shunaqa bo'ldi. Endi oxirgi yillarda 2013 yildan keyin bizga reklamalar ozayib ketdi, pul kelishi kamayib ketdi. Endi bilasizki, har bir ticaret televizyonu maliye bo'lmagandan keyin hiç narsa qila olmaysiz. Onun üstüne özümüzün kanalımız ham yo'q edi. Lekin Keremetga shu paytgacha doim aytaman, hozir ham aytib ketishim kerak. Keremet telekompaniyasini barcha rahbariyatiga rahmatlik direktori Umarbek akaga Alloh rahmat qilsin. Hozirgacha mendan minnatdormanki, arzimagan pul uchun bizga kuniga 6 soatdan efir vaqti berardi. O'sha efir vaqtida chiqib turib biz o'zimizni o'zimiz odamlarga ko'rsata oldik. Allohga shukr va rivojlandik. Va oxiri endi boya aytganimdek, reklamalar ozayib ketgandan keyin oxiri o'yladikki, yigitlar yaxshi. Uning ustiga jurnalistlarimiz bittasi Germaniyaga ketib qoldi, bittasi Rossiyaga ketib qoldi. Hali biz ishongan jurnalistlarimiz. Mayli. Yani hammasi yaxshilikka. Albatta, yaxshilik bo'lsin. Mana endi sizni 3-chi davringiz, teatrga qaytib kelish davri hamda ijtimoiy tarmoqda sizni kuzatuvchilar juda ko'p, muxlislar juda ko'p. Ziyo Shokir tahallusi bilan ko'p narsalar yoritib boryapsiz. Shunga bir to'xtasak, masalan aytadigan bo'lsak, siz tomoningizdan siz boshqarayotgan sahifalar, guruhlar ichida O'shdan uchgan qaldirg'ochlar rukni ostida berilayotgan lavhalar bor. Bobur nomli O'sh davlat akademik musiqali drama teatri sahifasi degan sahifangiz bor. Ma'murjon Shokirov qadrdonlari degan sahifangiz bor.
Sanat fidoyisidan intervyu rukni ostida tayyorlanayotgan ko'rsatuvlaringizni tomosha qilib boryapmiz, juda yaxshi chiqyapti. Undan tashqari, menimcha o'tgan yillar boshlagansiz, boshdan o'tkizgan voqealar mana tarjimai holdagi hamma voqeani bir qatordan tizib-tizib, bir fasllarga bo'lib, buni ham bir yoritib boryapsiz-da. İctimai tarmoqqa qanday kirib keldingiz degan savolni beraydi. Yosh o'tgan sari bu narsaga ko'proq odamlar hatto WhatsApp'da yo'llamayapti-da hozirgi zamonda. Siz qanday bu nimaga Facebook'ga kirib keldingiz va turli tuman sahifalarini ochishga erishdingiz? Bunga sabab nima? Avvalo eng boshida qisqa qilib turib savolingizni eng boshidan boshlab kelamiz deganda. Boshidan boshlab keladigan bo'lsak, birinchi teatrga qaytishimi sababi mana avvalo o'sha DDD yopilgandan keyin ozroq bo'sh va ozroq bo'sh vaqtim bo'ldi-da va men ko'proq dini ilmlarni o'rganishni boshladim. Bunga ham bir narsa sabab ozgina yodlab olib turib, Qur'onda yodlab olib turib bir kuni masjidda ovozni varan qo'yib tilovat qilsam, o'sha yerdagi tushunadigan odamlardan bittasi meni qo'shnimga aytibdiki, hojaga yaxshi qattiq harakat qilyaptilar-u, lekin noto'g'ri aytayapti, domladan o'tkizib olsin degan ekan. Tajvidda. Ha, domladan o'tkizib olsin degan ekan. O'shundan keyin lekin 3,5 pora ungacha yotlab qo'ygandim. O'shlarda hammasini chizilib boshqalardan topshirib domlaga. Undan keyin yana topshirishni boshladim. Mashalloh. Allohga shukr, hozir o'sha davom etyapman. Ya Xudoga shukr, ancha muncha poraga kelib qoldim, Alloh nasib qilib. Endi bu valiga boyagi savolga ham javob bo'lsa kerak deb o'ylayman-da, Qur'on o'qigan, Qur'on yodlagan odamni xotirasi to o'lguncha ham anaqa yaxshi bo'ladi degan gaplar bor. Shu gapda jon bor shekilli-da. Shundan keyin o'shini ichida boshida o'sha namoz o'qiy boshlaganimda umuman to'yga ham bormay qo'ydim, musiqa ham cho'may qo'ydim. To'la o'tganman, tark etganman-da. Keyin o'sha yillarning davomida tadqiqotni boshladim. Rostdan ham muzika harommi? Deb shuncha yil nima qildim? Yana endi ojiz bandamiz. Bilmadim. Lekin meni o'rganganlarim bo'yicha Qur'oni Karimda birorta joyda ham musiqani man qilgan oyat topmadim. Hadisda bo'lsa, hadisda eng mashhur hadislardan bittasi bilasiz, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uylariga kirganda qizlar ashula aytib o'tirgan ekan, ha? Aytib o'tirganda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ularni to'xtatmoqchi bo'lsa, qo'yaver, bugun ularni hayit yo bayrami aytishaversin degan ekanlar. Undan keyin hamma chiqqan hadislar musiqa haromligi haqida chiqqan hadislarga javob bo'ladiki, nima? Bizning Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qizlarni haromdan to'xtatmaganmi? Degan javob bo'ldi-da menda. Shundan keyin ha, demak, musiqaga yana qaytsam bo'lar ekan deb turib, teatrga kirdim va teatrdagi ishlarimiz Xudoga shukr yaxshi ketyapti. Mana Ma'murjon aka, men yuqorida sizga o'sha san'atkorlar sulolasi davomchisi dedim. Albatta siz ikkita akangiz, albatta sizning dadangiz Ziyomon aka rahmoninglar o'sha o'zbek san'atiga bir hissa qo'shib kelyapsizlar-da. Ziyomon aka o'sha qo'shnay bilan mashhur bo'lgan va uni nabirasi bu yo'ldan ketibdi. Men o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Hali o'shda bizi o'zbek san'ati hali o'lmas ekan, davom etadi ekan, buni davomchilari bor ekan deb juda bir xursand bo'ldim. Keling, dadangiz, akalaringiz va shu san'atga hissasini qo'shib kelayotgan davomchi sifatida o'sha jiyaningiz haqida ham bir qisqa aytib o'tsangiz. Xo'p, rahmat. O'zi biz Salovatda teatrda undan ham ko'proq odamlar ishlayotgan, ya'ni dadam Ziyomiddin Shokirov, ayam To'poxon Nurboyeva ishlaganlar, undan tashqari ikkita amakim ishlagan, Alloh rahmat qilsinlar, ikkalasi ham o'tib ketishdi. Va akalarim Zokirjon akam, Muhammadjon akam ishlagan va hozir Muhammadjon akam yana yaqinda Bahor ansambli qayta tashkil etildi. O'sha Bahor ansamblida yana musiqa rahbari bo'lib ishlayapti. Men Dilaromxon, qolaversa jiyanim Jamshidbek qo'shnayda ishlayapti. Rostdan ham qo'shnay hozir bizi Qirg'izistonda
Kızıl kitabı kiritilgen müzik asbablarından bittesi desem yanılışmıyım ben de. Ne fakat bizde hatta ki o şu bütün vadide, Farg'ona vadisi deyem, şuna kafası kereyi deyip oylayayım ben. Şunu abar etken eden, cüdeyem kursam ben, Huda halasa, bayi geplerce cüdeyem doğru, Huda halasa, hala o işte müzik sanatı hali veri tügemeydi. Zakircanakam hazır hem icatlar mı? Zakircanakam hazır nafakaya çıkarlar. Üyde, şimdi hemimizde haberlikle yaptı hazır. İçtimai tarmalardaki icat kekilediğin müzik. Ben özüm daim eksperiment kılıçtı, yaş görediğin adam bende. Bütün umurum fakat eksperiment bilen ötken. Şimdi tecrübe kılıç desem doğru çünkü. Özünce aynen eksperiment edeyim. Özü, birinci özü müzikada haliki Hintlerde bulardı. Müzge tohtaptırıp açlı özü ayetler peynine arkasında müzgeciler koşulup getirdi. O şeylerden birinci biz kıyamız sebebi ki o şimdi birinci kıyamızda nevede kalışken nevede tohtap kaldılar diye tur başkalarından yazgen fethler yani. Bakın da. Ondan iki gengisi yani bittas hali ki öz mü müzgeleri ki o şey gitara, argan, o şakalarını koşkenem. O şimdi birinci madde biz koşkenemiz. Ondan iki gen bu ya, bunlar ya hemen o şey, eksperiment kıyım geldi, kılıp gördüm. Demek o şey sahifelerde hemen yaratıp bari yapsa, şunlardan bir tohtasaydı. Mesela aytaylik, Munavvar kun dasturu, fakat mesela stüdyoda suhbatlaşıp mücellengen de, biz taşkaraya çıkışken imkanımız yok. Siz şu narsani al bari yapsa, mesela yakında Şavkat Dadajonov'da teatrdaki büyük bir sanatkar, odanın uyiga borib, lavha tayyorlab keldik. Bunu bir maza qilib, tomosha qildik. İctimai tarmoqda. Aytaj opa Shobdonovani xonadonidan tayyorlab keldingiz lavha. Undan tashqari o'sha o'shdan uchgan qaldirg'ochlar degan rukni ostida berilayotgan narsalarni yaxshi o'ylab topdingiz demoqchiman. Rahmat. Juda buni o'sha hozir hammaning qo'lida televideniyadan ko'ra ijtimoiy tarmoq telefonda ko'rish qulayroq bo'lib qolgani uchun bu bilan ko'pchilik tanishyapti degan ma'noda aytyapman. Teatrda olib borayotgan faoliyatingizga ham to'xtalsak, u yerda kim bo'lib ishlayapsiz va asosiy qiladigan ishingiz nimadan iborat? Ha. Teatrda hozir konsertmeyster bo'lib ishlayapman. Ilgari musiqa boshlig'i edim, keyin o'zim iltimos qilib turib, mendan ko'ra yoshlar yaxshiroq ishlaydi deb hozir musiqa boshlig'imiz Dilshodbek Azimov. Men konsertmeyster bo'lib ishlayapman, ya'ni uni o'ng qo'li. Ha. Shunda vaqtim ko'proq bo'lar ekan da men boshqa narsalarga. Lekin o'tgan yili bir sabab bilan bir 3-4 oy ishga bormagandim. Bu huddaligi ishdan chiqib ketgan bo'lib hisoblanar ekan da bu qonunchilikda. Keyin ular qaytganda hamma otpuskaga ketdi. Men otpuskaga chiqishim mumkin emas. Shunda yana keyin teatrimizning direktori Azamjon Abdurazzoq aytib qoldiki, "Mamar aka, mana Bobur teatrini sahifasi. Şu sahifada şu 30 kişi için bir narsalar verip dursanız, ne bana teatrimizi yubileyge atalgan bir narsalar verip dursanız." Degende bu menge kanat bağışla vardı. O şundan başlayıp durup, hali ki o şey siz aytken teatrda tarih hakkı dege narsalar, ondan ki gen ötkenler hakkı dege Alıs Yıldız Şulası degen postlar, ondan keyin o'sha mana hozir siz aytib o'tgan postlar men o'zimcha ularni video postlar deb qo'ydim. Shular amalga osha boshladi. Juda yaxshi. Bu ishda sizga biz faqat muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Endi mana yana yoshlikka qaytaylikda. Siz o'sha bir kuchga to'lgan o'shtuviga endi qadam tashlagan paytlaringizda o'shlik shumbola degan video filmni bo'lib ham bir seriya emas, kami adashmasam yo 9 yo 10 seriya bo'lsa kerak. 12 seriyamidan keyin biz uni qayta efirdan berganmiz, o'rtada 2 seriyasi yo'qolib qolgan edi ekan. Yo'q edi. Shu video filmni hali O'rta Osiyoda video film serial olish hech kim xayoliga kelmagan paytda sizlar o'sha video filmni suratga oldinglar va buni asosiy bosh qahramoni sizning o'g'lingiz Doniyorbek Shokirov bo'ldi. Keling shu video filmga ham to'xtalaylik. Xo'p. Buni o'sha g'oyasi video film qilish g'oyasi meniki bo'ldi, lekin uni ssenariylarini yozib bergan o'sha yonimdagi do'stim ham ssenariyni yozgan, ham rejissyorlik qilgan Umarjon aka Olimjonov bo'ldi va unga homiy topgan ham
Umarjon aka olimjonov bo'ldi. Keyin ko'p nimalarni tanladi, ko'p bolalarni qarab chiqdi, qarasak ichida o'zimni o'g'lim yaxshiroq o'xshab tuyuladi, hammani ham o'zining bolasi yaxshi o'xshab tuyuladi shekillida. Iniga ham urib so'ysak ham gapimizga kiradi-da u, nima desak. Asosiysi shu yerda. Shu yerda. Siz o'zingiz o'g'lingizga qattiqroq gapiradigan, qattiqroq gapirasiz, o'xshamagan, o'xshamadi desangiz xafa bo'lmaydi-da. O'shlaqa. O'sha bahonada iniki olina boshladi bu narsa. Bitta joyi bor. Nechinchi? To nechinchi yil edi? 93. 93-yil. 93-yil. 93 yıllar. Yıllar. 92 93. Ha, 92 93 yıllar. Bunu bitta joyi bor ediki, qarang, aprelda boshi yomg'ir berishimiz kerak, sovuq. Haligi bolam bechora o'sha bitta yupun ko'ynida endi nimadan qochib kelganda, yetimxonadan qochib kelgan. O'shunda yomg'ir yog'voradi. Pasharnidan chaqirib turib yomg'ir yog'dirdik. Rosa qimmat bo'lar ekan, hallaki 18 ming dollar bergan o'sha paytda puliga. Pajarni yomg'ir yog'diryapti, endi bolam bechora muzlab qotib qoldi-da. Qotib qoldim, hali naym uchun yana bitta dubl qilamiz deb. Dublni olib kelsa yetadi bitta dedim-da, endi keyin mashina qilib yurib qilganmizda. Hali aytmoqchiman, har bir asarni qancha haligi yuragingiz, qalbingiz berib qilsangiz, odamlar ham shuncha yaxshi ko'rar ekan. Ha. Doniyor shundan keyin og'rib qolmaganmi, kasal bo'lib qolmaganmi? Yo'q, Allohga shukr. Alloh saqlagan, og'rimadi. Doniyor hozir necha yoshda kirdi? O'shanda necha yoshda edi? U yoshi esimda. 93 yil bo'lsa, 9 yoshda bo'lar ekanda. 9 yoshdagi bola edi. Hozir 38 ga keldi, Allohga shukr. Yaxshi, umrini bersin. Nodirbek haqida ham to'xtalib o'tdi, ikkinchi o'g'lingiz haqida ham. Ha, Nodir ham u ham birinchi ijodini o'shda boshlagan. Boshlagan salom bo'lmay degan ko'rsatuvimiz bo'lar edi. O'sha salom bo'lmay degan ko'rsatuvga olib borardim. Haligi kichkina to'r qator nima deydim? Kadr orti so'zini yodlashga qiylanardi-da bolam bechora. So'kib yurib, yig'latib yurib, bir balo qilib yurib, keyin aytirardim. Lekin intervyu olishga rosa zo'r edi. O'sha paytda birinchi bo'lib turib Gorkiy nomli maktab gimnaziyadan intervyular qilganmiz. Rosa zo'r bo'lgan. Nimalar Doston Ubedillayevlar kelgan o'shalardan. U ham kichkina bola, Nodir ham kichkina bola. Ana o'shalardan intervyu olingan. Endi hozir ko'rganmiz buni. Ha, endi undan keyin Mezon TV'da va Didi'da birga ishladik. Montajyor bo'lib, montajchi bo'lib ishladi. Juda ko'p o'sha Qirg'izistondagi bir paytlar Qirg'izistondagi 70% 70% musiqiy kliplar bizda tayyorlanardi-da. O'shalarga o'sha Doniyorbek operatori Nodirbek bo'lsa uni o'sha montajchisi bo'lib xizmat qilishgandi. Ssenariylarini Shuhratbek Azimov yozardi. Hozirgi kunlarda u ham savdoda Molotovdagi mangazinda ishlayapti. Bu reklama bo'lib ketmadimi ish qilib? Yo'q, bemalol. Bemalol. Albatta men o'sha Doniyorbek, Nodirbeklar tayyorlagan biz san'atkorlarimiz kliplarini juda ko'p o'sha DDD titri asosida bular juda ko'p yaxshi sermahsul ijod qilishdi, ko'p biz san'atkorlarimizga kliplar tayyorlab berishdi. O'sha davrda juda ko'p yaxshi ishlar qilindi. Endi mana Hoji aka, siz bilan bizga suhbatimiz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti. Afsuski, gapirishamiz desak gap ko'p, menda talay savollar qolib ketdi. Lekin xayrlashishga majburmiz. Keling endi suhbatimiz so'ngida sizga bir erkin mikrofon bersak, aytilmay qolgan so'zlar bo'lsa, talab va istaklar bo'lsa, tomoshabinlarga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat ketkizib olish imkonini beramiz. Men aytmoqchi bo'lgan gapim, hamma narsa do'stlikda ekan. Hamma narsa agarda do'stlik bo'lsangiz, do'st bo'lsangiz, bir-biringizni yaxshi tushunadigan bo'lsangiz, hamma ishlar rivojlanib berar ekan. Mana eng oxirgi voqealarni qarang. Bizi teatrimizni mana 103 yillik teatrimizni o'zbekistonlik quruvchilar kelib ta'mirlab berishyapti. Bu endi bizi rahbarimiz Sadir Japarov va O'zbekiston rahbari Shavkatbek Mirziyoyevlarni ikkalasini kelishuvi bilan o'shalarni tashabbusi bilan bo'layotgan narsa. Shuni orqasida bizning adabiyotlarimiz, san'atlarimiz
Ve adamlarımız, adamlarımız birbiri bilen yani hem yakınrağı buladı. Birbirine ola karamiydiğen buladı. En esasıysa. İlahim daima bütün bizi yaş görgen adamlardı. Yaş görgen adamları tinç bulsun. Aman bulsun. İlahim daima maşindeki yaş günler bulsun. Ve kursatularımız fakat yaşlılar hakkında kursatular buladıyan bulsun. Rahmet. Salamat bolin. Allah'a emanet. Teşrif için katta rahmet. Salomat bo'ling. Sizni ijodiy ishlaringizda, oilaviy ishlaringizda biz ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Tinchlik, xotirjamlik doim hukm suraversin va jumladan sizning xonadoningiz ham doim a'zolari hammasi salomat bo'lsin. Omon bo'ling. Katta rahmat. Qadrli oynaj jahon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qildingiz. Bugun biz studiyamizga san'atkorlar sulolasi davomchisi, sozanda, bastakor, dastlabki xususiy televideniyalarning birining asoschisi, teleboshlovchi, ijtimoiy tarmoqda Ziyo Shokir taxallusi bilan mashhur bo'lgan Ma'murjon aka Shokirov bilan mazmunli suhbat qurdik va albatta buni sizlarga yetkiza oldik. Yana teleekran orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.